Barchaga assalomu alaykum, hurmatli vatandoshlar, qardonlar, akalar. Bugun mana Xudo xolasa 1-avgust Andijon moshina bozoridan qarang aka, 998 999 2000 yo'qmi? Yo'q, mana 305. Gap so'z yo'q. Hurmatli vatandoshlar, bugun Xudo xolasa haftaning kuniga, xo'p, shanba Andijon moshina bozoridan Damas narxlarini imkon darajasida taqdim etamiz. Albatta o'tkazmasdan ko'rasiz. Oldin juma, yakshanba edi. Endi hozir shanba, yakshanbaga o'tib qolgan. Juma kuni moshina bozoriga kelmay qo'yaverasizlar akalar. Xudo xolasa holat yomon emas, yaxshi. Boshiga 24 25 dan boshlayveraylik a. Ja 26 si ham chiqib qolsa ko'rsatamiz. Albatta o'tkazmasdan ko'ring. Kanalda yangi bo'lsangiz obuna bo'lib, like bosib qo'ying. Xo'p, 2024 ga 25. Краска si qanaqa? Краска lari toza. Полный шумка 35 ming. Полный шумка 35 ming пробег da. Документ ga гендоверенность beraverasizmi aka? Документ iga гендоверенность beriladi. Qarang aka, avtomobil oldi облицовка RS qilingan. 4 ta 13 diska, yumshoq balon. Шумка lariga to'g'ri bo'lgan. Полный шумка mi? To'rtta eshik полный шумка. Xo'p, va 35 ming пробег. Рихтовка пятно ham yo'q. Toza. Gap yo'q. 2024 ga 25 deyapti. Yuzkasi 25 ekan chunki. Xo'p, emulyatorlar ichkariga qilingan. Diloni, чехол. Mana aka, порог ni qarang, bu yerda ozginagina oyoq qo'yib shilingan joyi bor. Mana. Gap sivot bilan bo'lsin a. Mana shu 24-yilda oxirgi oylarda, ha, noyabr, dekabr oylarida chiqqan variantlardan endi bular. Temir metan gaz. Aka, benzinga yuradimi? Yuradi. Benzinga ham yuradi. Endi yangi yo'q hali, ha? Gen beraveraman deyapti. Arqa stoplar original holatda. 2000. Voy, gap yo'q. Voy, mana qarang. Ichida ukam 15 ta benzini ham bor deya. Mana salonni ortidan ko'rinishi, arqa suyanchiq hammasi o'rnida turibdi. Aka, 35 ming yuribdi. Buni motor, мост, коробка si qanaqa? Zo'r, samolyot. Motor, мост, коробка lari zo'r. Hamma yo'g'i zo'r. Xo'p, документ ga гендоверенность chiqadi. 2024 25 35 ming yurgan. Narxi nechi pul? Narxini yopishtirib aytaymi? Ha, ye aka. Sizni kanalingizga 6200 ga beraman oxiri. 6200 dollarga ukam berib yuboraman deyapti. 35 ming yurgan, 2024 25, краска lari toza. Faqat naqdmi? Naqd, ha. Naqdga. Nasiya savdo, barter imkoniyatlari qanaqa? Beramiz. Kelishamiz. Kelishamiz. Xo'p, telefon nomer 93lik 93lik 255 255 55 44. 55 44. Ushbu nomerlarga telefon qilib, qolgan ma'lumotni o'zida oling va omadli xariddan deb qo'yish ham esingizdan chiqmasin. Gap so'z yo'q. Aka, bu saka diskali nechi bu? 25 mi? Xo'p, uni qo'yaveramizmi aka? 27 ming yurgan, hurmatli vatandoshlar, navbatdagi Damazni ko'ringlar mana aka. Bu boshqa odamlar. Avtomobilga 4 ta 13 Vossen diska, yumshoq balon qo'ygan и rezinga tashaladi xolos. Краска lari toza и propandami bu? 2025 27 ming пробег, краска si toza. Toza. Xo'p, motor, мост, коробка Bexijolat olib chiqib tashlayveradi. Tekshirtiradi. Ikki martalab keyin chiqadi. O'zimiz asagan ekan. Degani o'zidan keyin chiqaveradi. Prямо, ha? Bo'ldi degan so'z. Xo'p, narxini nechi pul so'rayapsiz aka? Mashina yangi ekan. Tayyor qilib beramiz hozirda aka. Hop. Tayyor qilib beramiz, 68 dan tushib beramiz. Ya'ni qanday tayyor? Чехол, полный, обшивка, потолок, круговой шумка. Ha, o'shanda 6800 dan kamini qilib berasiz. Ha. Mana shu holatiga 6700 dan jinni sunnatiga o'tib beramiz aka. Voy, uni qaranglar. Akalar, qaranglar. Agar siz o'zi asli tayyor holat olganingiz yaxshi ekan, chunki akamiz o'zi bugun olibdi, ertalabda. Hop, ukam beraman, 6800 dan o'tib beraman deyapti-da. Полный чехол, потолок, стойка lar, шумка lariga do'r bo'lar ekan. Mana shu holatda olasiz, lekin hozir unaqa narsalar qilinmagan. Gap yo'q, propan gazda. Mana aka propan. Xo'p, telefon nomerchi aka? 50 lik 303 303 73 10. 73 10 raqamlariga murojaat qilib, qolgan batafsil aniq ma'lumotni o'zida oling. Faqat naqdmi? Barter ham qilamiz. Naqd bo'ladi и barter bo'laveradi. Gap so'z aka, bozoringiz bersin. Gap yo'q, omadli xariddan deb qo'ysalaring bu. 24 o'ta pul yengil. 21 22 ni pulga tushadi. Bo'ldi aka, xo'p bo'ladi. Hozir o'taman aka. Xo'p, ana endi xo'p, navbatdagi Damazni ko'ringlar aka. Ay, o'tiraversin. Yo'q, ichlarni ham olasizlar. Aka, haligi Hasan Husan, yo'q, aka ukalarni Ukalar. nimasiga 998 999 lardan boshlayapmiz. Qarang, 2023-yil navbatdagi Damazni ko'rishlaringiz mumkin. Краска si qanaqa aka? Toza. Краска si toza. Generalni chiqamish qilib 100% chiqadi. 100% xudo xohlasa гендоверенность beriladi. RS облицовка larda turibdi. Sovuq подарка ga deng. Ya borizga shukur. Qarang aka, avtomobilda to'rtta o'nak широкий yumshoq баллон чашка larga to'g'ri qo'yilgan va avtomobilni eshigini yoni стойка, потолок lar полный o'ralibdi, чехол lariga to'g'ri bor va 82 ming пробег. Mana qarang aka, порог larni mana. Mana shu yerda ozgina 82 mingda shu yerda ketibdi sal, silinibdi краска si. Qog'oz alishtirib, olib qog'ozlarga o'tiribdi. 2023 metan gaz va mana ortidan ko'rinishi. Краска si toza, orqa stoplar ham полный original holatda turibdi. Mana paneli, pollari va salonini ortidan ko'rinishi. Ana endi mo'yon ham qolib ketib qolmasin. Mana aka. Hop. 2023-yil, краска lari toza. Мост коробка zo'r. Bu motorchi, motor. Motorlari ham zo'r. Motor, мост коробка lari zo'r, xudo xohlasa. Narxini nechi pul deyapsiz aka? Narxini sizni kanalingizdan 57 ga oxiri beraman. 5700 dollarga 2023. Nomeri olgan odamga подарка. Hop, ген доверенность onlayn umuman muammo yo'q ekan deyapti. Istagan ustazga ko'rsatasiz, tekshirtirasiz, yoqtirsa baraka. Baraka. Hop, telefon nomer 93 93 255 255 55 44. 55 44 raqamlariga murojaat qilaverasizlar. Narigini kim mashina ham sizniki ekanda? Ukasini ham olib qo'yasiz. Yo'q, u ham sizniki ekanda. U qarasam nomer sizda yozilgan ekanda. Ha, meniki. Bu 20 mi? 20 toza. Akalar qaranglar, navbatdagisi, hop, 2020, краска si toza. 99 ming пробег. Halol Aka, yurgani. bunga ham ген доверенность chiqaram. Bunga ham генеральный доверенность lar berilaveradi akalar. Mana holatlariga o'zlaring baho berasizlar. O, Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Charchamasdan Qalaysiz endi? tuzukmisiz? Tinch. Bo'lyaptimi? Yangiliklar bor bugun. Ha, bo'ldi gap yo'q. Ha, mana aka. Salonni holatlarini ko'ring. 2020 99 ming пробег. Краска toza. Oo. Сиденья lar ham кожа ekanda, полный, ha? Стойка, потолок lar o'ralgan. Yonim резинка si va mana порог imiz aka, qarang. To'rtta o'nnichi diska, yumshoq balon, holatlari o'rta holatda turibdi. Xo'p, yangi наклейка qilingan. Temir metan gazi bor va ortidan ko'rinishi. Mana paneli va poli. 2020 99 ming пробег. Mo o'rtani suyanchiqlari ham akalar bor aka yonida turibdi. Запаска si yo'qmi hech? Stollar original holatda, bu tomonga подножка qo'yilibdi mana akalar. Xo'p, ana endi nima deysiz? Запаска yo'q, 13 balon qo'yganmiz. Домкрат lari bor ama, домкрат i bor. Домкрат lar bor, ha, bo'ldi gap endi. Balon ichi bor. Ana o'rta suyanchig'i ham borligiga Orqasida turibdi. Nima ham bor deb o'ylabman, nima? Yo'q, yo'q. Aka, akalar, запаска si yo'q ekan. Xo'p, motor коробка si qanaqa? Vashi zo'r. Xo'p. 25-yil Damasdan zo'r Yo'q. yurishlari. Narxini nechi pul deyapsiz aka? Narxi 5200 kami bor. Cho't bera olmaysizmi aka siz? O'tib beramiz. Ha? Bozor narx bermadim ertalabda. Ertalabda 47 namanganlik moshina furush akalar tirikchilikka so'radi. Bermaysiz. Bermadik. Bermaysiz. Bermadik. Gap yo'q, qo'shilsa berasiz. Jicha qo'shilsa beramiz. Telefon nomer 93 93lik mana shu 255 55 44. Mana shu nomer ekanda, ha? Bo'ldi aka. Mana akalar. Ko'rishlaringiz mumkin. 4700 ga bermabdi. 99 ming yurgan, 2020 toza. Istagan hujjatingiz bo'ladi, muammo yo'q. 4700 ga berilmayapti. 5200 ni o'zi mana aka yozib ham qo'yibdi akalar. Yurgani ham halol, xortumda o'zimiz mahallani mashinasi. Variantga berilmaydimi? Yo'q. Faqat naqqa. Naqqa. Gap so'z yo'q. Aka, bozoringiz bersin. Hurmatli vatandoshlar, hali ham like bosmagan bo'lsangiz bosib qo'ying, biz davom etaveramiz. Rahmat. Ular bor, lekin 34 ming yurgan. Lekin dadalarga аварийный страшный bo'lmagan. Yo'q, oldi orqa. Aha. Oldi Chap orqa. tomonda shu nimalarida пятно lari bor. Aha. Tekshirtirib olaveradi. Gap so'z yo'q. 5000 oxiri 5400 dollarga beradi. Oxir undan bir so'm o'tib bermaysiz. Gap so'z yo'q. Hurmatli vatandoshlar, davom etamiz. Navbatdagi endi Damazni ko'ring. Ukam, pulini yengil qilib beramiz deyap qarang aka, 5400 dollarga berilar ekan. Hop, пятно lari bor ukam deyap. Yurgani qancha? 34 ming. 34 ming пробег da aka. Документ ga ген доверенность chiqadimi? Gen chiqadi. Gen chiqaveradi, bo'ldi, gap so'z yo'q. Avtomobilda боковой da поворот ni yonadigan to'rtta balonlar, lekin 12 balonda turibdi. Endi aka salonni qarang, mana. Eshigini yonlari, стойка, потолок lar полный o'ralgan. Haligi icha-picha bo'lsa, icha bilan qilmaydi desa, endi narxini degan tushib bersa yaxshi bo'ladi. 34800 yurgan, 2024 5400 dollarga oxirgi narxi. Propan gazlarda. Va mana orqadan ham ko'rinishi. Ukam пятно lari bor xolos, tekshirtiradi, yoqtirsa baraka deyapti. Xo'p, mana panelini ham qarang. Va salonni ortidan ko'rinishi. Endi 34 ming, hali 35 ming ham bo'lmabdi aka. Motor мост коробка si qanaqa? 5 baho. Telefon nomeri 90lik 90lik 209 209 92 50. 92 50. Faqat naqdmi? Naqd. Naqd pulga. Gap yo'q aka, bozoringiz bersin. Xo'p, biz darsni davom etaveramiz endi akalar. Qaranglar. Navbatda 2019. 19. Aha, краска si hoji aka? Kraska bor 25 30 foiz. 25-30% atrofida краска si bor. 2019-yil. Keyin доверенность chiqadimi? Yo'q, chiqmaydi, o'tkazib olish kerak. Сразу оформление gami? Оформление. Hop. Motor yangi qilingan. Motor yangi. Лобовой qo'yilgan солнцезащита. Xo'p, oldi eshigi шумка mikin? 158 ming пробег, 2019 158 ming 999 ekan akalar. 159 ming ham desangiz bo'laverar ekan. Lilonimi? Poli paroylarning holati. Balonlar 12 balonlar keyin. Xo'p, temir metan gaz va mana ortidan ko'rinishi. 2019 159 ming пробег. 20% atrofida краска si bor. Mana aka, pollariga сварка tegmagan, yorug' tushmagan xudo xohlasa, lekin pollari yaxshi holatda turibdi. Lekin aka, bu burchagiga chipicha краска lar bunaqa qilib tekizib qo'yilgan ekan. Shu оформление degani yaxshi bo'lmadida. Motor yangi qilingan. Yangi qilib bir marta avtol olmashdi. Motor qilingandan beri bir marta avtolarishdi. Xo'p, мост коробка si zo'r. Narxini necha pul deymiz? Yopishtirib ayting, o'tkazib 4 olish mingdan kerak o'tib ekan. beraman ana. 39 dan. Yo'q, yo'q. O'zi 42 baho aytyapti. Оформление qilib olish kerak ekan, hoji aka, uni demang. 4 mingdan o'tib. Omadli xariddan deb telefon qilib Furqatbekdan deb 39 dan kamini qilib berasiz. Yo'q, yo'q. Telefon nomeri 93 93lik 447 447 01 01 52. 52 akalar, o'zi bozorga 42 deb turibdi ekan. Xudo xohlasa mana 39 dan kelishtirib beradi. Endi haqini o'zi kelishasiz. Xo'p, aytilgan nomerga telefon qilib qolgan ma'lumotni o'zidan oling. Boshqa joyda yo'q. Xo'p, mana shu yili pastiga boraman deganim sari yana tevaga qarab ko'tarilib qolaman, demak. Xo'p, hurmatli vatandoshlar, davom etamiz. Navbatdagi Damas 2023-yil 87 ming пробег. Xo'p, narxini ham boshini aytib o'tib ketaveramiz. Narxini 5000 5,5 mingdan o'tib beraman mana shu omadli xarid uchun. 5500 dollardan kamini qilib berasiz. Xo'p, документ ga генеральный chiqadimi yo оформление ga? Keyin chiqadi. Keyin chiqadi. Оформление onlayn, любой Hey, gap yo'q. Onlayn deydimi, генеральный deydimi, hammasi bo'laveradi. Qarang aka. 2023-yil 87 ming пробег. Сиденья larda aka umuman ishi yo'q, salonlarda o'zi ayniqsa стойка потолок полный o'ralgan, linoleumlari bor va aka to'rtta nish diska yumshoq balonlarga to'g'ri qilingan. Xo'p, bundan tashqari propanni qarang, 30 talik propan qo'yib qo'ygan ekan bunga. Akalar, краска si yo'q emas, menimcha краска si bor. Hop, mana qarab turing краска si. Mana shu o'ng tomon surma eshigida пятно. Shopirda eshigida рихтовка. Boshqa joyda toza. Bo'ldi. Mana aka. Pollarning holatini qarang. 2023 87 ming пробег. Motor мост коробка. Motor мост коробка lar zo'r. Xo'p. Narxini necha pul deyapsiz endi? Narxini 5,5 mingdan o'tib beraman. 5500 dollardan kamini qilib berasiz. Mana shu yerda рихтовка bor a? Ha, mana shu yerda. Xo'p, 5500 dollardan kamini qilib beriladi. Telefon nomer 93 93lik 447 447 0152. 0152 raqamlariga aloqaga chiqing, qolgan ma'lumotni o'zidan oling. O'ziga rahmat, bozoringiz bersin. Aka, hali ham obuna bo'lmasdan ko'rayotgan bo'lsa, obuna bo'lib, layk bosib qo'ying. Assalom qo'lni berib baraka qilib yuboraveraylikmi? Sotilyapti mana. Nechinchi yil aka bu? Cho'tizga tepaman. Gap so'z yo'q. Xo'p, davom etamiz. Qaranglar akalar, navbatdagi hop, Damasni ko'rishlaringiz mumkin. 2022. Краска si Toza. Краска lari toza. 2022-yil, hurmatli vatandoshlar, mana holatlarni ko'rishlaringiz mumkin. Документ ga keyin chiqadimi aka? Keyin chiqadi. Генеральный chiqadi. To'rtta avtomobilda mana широкий yumshoq balon o'rta holatda turibdi. Xo'p, va mana aka, salonni ham ko'ring. Avtomobilda eshigini yoni, стойка, потолок lari полный кожа, сиденья da o'ziga yarasha чехол i, monitor qo'yilgan va 141 ming пробег. Mana aka, parollarni ham qarang. Idonim rezinkalari ham yaxshi holatda. 2022. Xo'p, yangidan kelinka, propan gaz. Xo'p, va mana ortidan ko'rinishi. Mana aka. Bu yondan ko'rinishi. Va stoplarimiz ham original, pollari shumka ekan endi aka, ko'rish shart emas ekan. Va salonning ortidan ko'rinishi. Xo'p, ana endi motor korobkasi qanaqa aka? Zo'r. Motor korobka zo'r, 2022, kraskasi toza. Narxini necha pul so'rayapsiz? 5200 dan tushib beramiz. 5200 dollardan tushib beriladi. Mana o'zi xaridorlar ham turibdi akalar. Faqat naqdmi? Naqd chepcha yetmagan kelishaveramiz. Naqd chepcha yetmasa kelishaveramiz. Telefon nomeri 90 143 90 143 22 42. 22 Ayya, 42. Ushbu nomerga telefon qilib qolgan ma'lumotni o'zidan oling va albatta bizdan chiqqaningizni ham aytib qo'ying aka. Like bosish esdan chiqmasin. Yo'q, gap so'z yo'q. Xo'p, davom etaveramiz. Qaranglar, hurmatli vatandoshlar, navbatdagi Damas 2019-yilda ishlab chiqarilgan. Aka, kraskasi qanaqa buni? Toza xudo. 2019 kraskasi toza. Dokumentga genda beriniz. Bo'laveradi, gap so'z yo'q. Avtomobilda 4.3 diska, yumshoq balon, holatlari yaxshi. O va shumkalarga do'r bo'lgan. Undan tashqari, mana aka, salonning holatini ko'ring. 2019 148 ming probeg, eshigini yoni, stoyka, patolog полный koja qilingan, chexollari bor va mana aka parogini ham qarang. Lonim rezinkalari ham o'zida. Hop. Temir metan gazi va mana ortidan ko'rinishi. Xo'p, orqa stoplarimiz original holatda, endi poli shumka ekan aka. Va mana salonning ortidan ko'rinishi. O'rta suyanchiqlarga to'g'ri turibdi hatto. И mana aka bagajniklarimiz. 2019 kraskasi toza. Xo'p. Aka, mashinani motor korobkasi qanaqa? Motor korobkalari yaxshi. Yo'q, yemaydi. Ha, rasxod qilmaydi, xudo xolasa. Ular minadi aka. Narxini necha pul so'rayapsiz? Narxini aka 53 dan o'tib beramiz aka. 19 da 5300 dollardan o'tib beriladi. 2019 kraskasi toza. Kelishiladi. Kelishiladi. Bu minarmandanmi tirikchilik? O'ziniki aka. O'zizniki, dehqonniki, gap so'z yo'q. Xo'p, faqat naqdga. Ha, naqdga gaplashamiz. Telefon nomeri 94 94 Yo, ishlaydigan, tushadigan nomerda siz bo'ldi. 94 427 427 88 44 88 44 raqamlariga murojaat qiling. Mana aka, minarmanda o'zi bilan bog'lanib qolgan ma'lumotni o'zidan olasiz. Yo'q dedimmi? Xo'p, qaranglar akalar. Navbatda 22 20 bor ekan. Xo'p, shu 20sini olib turaveraylik-da. Mana aka, qarang. 2020-yil navbatdagi Damas. 220 ming probeg, xudo xolasa. Xo'p, aka, buni kraskasi qanaqa? Buni kraskasi shu orqa tomonda krillarda bor. Xo'p. Boshqa joyda yo'q. Oldi arqa butun. Qarang aka, 2020 220 ming probeg. Ukam orqa krilolarida bor deyapti. To'rtta eshigi shumka qilingan va aytilgandek 220 ming probeg. Mana aka, salonlarning holatini qarang. Sidinada yangi chexol, eshigini yoni, stoykalari polni o'ralgan va mana paroylarini ham sostoyanasi. To'rtta 13 diska yumshoq bilan qishga yangilab yuborasiz aka. Xo'p, propan gazda va mana ortidan ko'rinishi. 2020 220 ming probeg. Mana panellari koja qilingan ekan va salonning ortidan ko'rinishi. Xo'p. Mana aka. Aka, mashinani motor korobkasi qanaqa buni? Tekshirtirib olaveradi, minib ko'rib, ha? Xo'p, gen chiqadi deyapsiz. Narxini necha pul so'rayapsiz buni? Narxini xudo xolasa 4400 dan o'tib beramiz. Ha, o'zi yozib ham qo'ygan ekansiz. Baland narx qo'yganimiz yo'q. Xo'p, Xudo kelishamiz. Oshib ketsa 30% atrofida kraska bor. Ha, oshib ketsa. Oshib ketsa 2020 220 ming yurgan kraskasi oshib ketsa 30% ga deyapti. Endi ukam undan kam chiqib, ko'p chiqib qolsa ijara to'p qolmaydi. Xo'p, narxi 4400 kami bor. Faqat naqdmi? Naqdga xudo xolasa. Naqd pulga. Telefon nomer. Telefon nomerini shu o'ng yozib qo'yganman. Aha. 90 549 Mana akalar, 90 549 88 33 ushbu nomerga telefon qilib qolgan ma'lumotni o'zidan oling va albatta ishi 20-yildan so'raganlarga jo'natib qo'yasizlar. Biz davom etaveramiz. Bunisi 22. Ha, 22. Xo'p, o'zi buni ham tayyor ekan ham yo'q, a? 2022 55 ming пробег. Xo'p, краска si пятно bor. Пятно bor. Aha. Ash kapot стойка sida bor. Aha. Mana aka, to'rtta 13 diska, yumshoq balon. Xo'p, va mana aka, salonlarni holatlarini ko'ring. 2022 55 ming пробег, Pioneer magnitofon salafanlarga to'g'ri kiydirilibdi. Потолок кожа qilingan. Leonim bor. Hop, temir metan gaz va mana ortidan ko'rinishi. Гендоверный chiqaveradi, a? Xudo xohlasa, egasidan chiqadi. Egasini o'zidan прямо chiqadi. Chiqadi, chiqadi. Soflarimiz yaxshi, original holatda turibdi. Hop. Panelimiz va mana pol aka. Va salonni ortidan ko'rinishi. Motor мост коробка si qanaqa? Zo'r, xudo xohlasa. 2022, hop, motor мост коробка lari go'zal holatda. Пятно si qayerda dedingiz? Uni kapot uni tushgan стойка sida. Ha, bunaqa joydami? Ha, shunaqa joy. Bo'ldi, boshqa joyda yo'qmi? Narigi oldi eshikni стойка sida jicha bor. Oldi eshikda стойка sida ham ozgina bor. Xo'p, narxini nechi pul so'rayapsiz? Narxi 5300 dan beramiz. 5300 dollardan kamini qilib beriladi. 2022. Faqat naqdmi? Naqdga, xudo Naqd xohlasa. pulga. Telefon nomeri? 90 549 90 549 88 88 33. 33 raqamlariga murojaat qilib, qolgan ma'lumotni o'zidan olasiz. Aka, bozoringiz bersin. Xo'p, hurmatli vatandoshlar, ko'ryapsizlar, a? Qolgan ma'lumotni o'zlaridan olaverasizlar. Naqd, xudo xohlasa, kelishilgan holatda gaplashinaverar ekan. Xo'p, hurmatli vatandoshlar, mana shunaqa narxlar taqdim etildi. Albatta kanalga obuna bo'lib, like bosib qo'ysalaring bo'ldi.